Do'stlar, shkaflarni haqiqiy dehqondan olmoqchi bo'lganlarga mana shu videoni oxirigacha ko'rishni tavsiya qilaman. Sababi, mana shu videoni ko'rib, atiga 700 ming so'mga mana shu joydan shkaf xarid qilsanglar bo'ladi. Do'stlar, bunaqa narx ancha muncha joyda yo'q. Sababi, bizni kanalda obunachilarga usta bilan kelishib, iloji boricha arzon narxda, скидка narxda qo'yib berishini iltimos qilyapmiz. Ustalar ham yo'q demayapti. Yana bitta zo'r yangilikni aytaman. Katta razmerdagi shkaflarga juda katta aksiya e'lon qilingan. 3 milliongacha sotilayotgan modellarni, endi o'sha katta razmerdagi shkaflarni atiga 2,5 million so'mgacha xarid qilsanglar bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rish kerak, do'stlar. Вообще zo'r video bo'ladi. Iloji boricha laykni bosinglar. Mana shu videoni ko'proq tanishlarga jo'natib qo'ysanglar, biz bundan xursand bo'lamiz. Gapiradigan bo'lsak, gap ko'p. Haqiqiy dehqonni olmoqchi bo'lganlarga mana shu videoni ko'rishni tavsiya qilamiz. Do'stlar, sizlar tayyor bo'lsanglar, ko'p gapirmaymizda, ustani o'zi bilan birgalikda hamma ma'lumotlarni berib o'tamiz. Laykni bosinglar, biz tayyormiz, sizlar ham tayyor bo'lsanglar, обзор imizni boshladik. Usta Muhammad Ali, hormang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Uyimsiz, charchamayapsiz? Rahmat. Do'stlar, Muhammad Alini taniganlar bitta layk bosib qo'yinglar, sababi juda ko'p ishlarini kanalga joylayapmiz. Bilmayman bu nechinchisi ekan. Usta, obunachilarga yana bir qator ishlab chiqarish manzili bilan yetkazib berish xizmatlarimizni bir qator aytib qo'yamiz, keyin обзор ni boshlaymiz. Avvalambor Mebelchi kanallari obunachilariga assalomu alaykum. Hop, ishlab chiqarishimiz Bo'taqarada joylashgan. Andijon viloyati, Andijon tumaniga Andijon qarashli. viloyati, Andijon tumanida Xo'p, joylashgan. yetkazib berishlaringiz qanday bo'ladi? Yetkazib berishimiz Andijon shahariga bepul, qolgan viloyatlarga kelishilgan holatda yetkazib beryapmiz. Xullas, 12 ta viloyatga yetkazib berish imkoniyati bor, kelishilgan Kelishilgan holda. holatda. Gap yo'q. Usta, videoda boshida men ko'pirib gapirib qo'ydim, 700 ming so'mga shkaf bor deb. 700 ming so'mlik shkafingiz qaysi? Xo'p, mana shkafimiz bo'ladi, mana 700 ming so'mlik shkafimiz. Mana ichki Gap yo'q. holatlari Ichki holat. ilinadi, Ishilka ilinadi. Tagida tortmasi bo'ladi. Mana. Aha, tagida tortmasi bor. Tortmasi ham katta ekan. Ha, katta. Usta, razmer nechiga nechi Xo'p, shunda? Razmeri eniga 80 bo'ladi, bo'yiga 2 bo'ladi. 82 metr. Ha. Narxi 700 ming so'm. 700 ming so'm. Ranglari bor. Ranglarini xohlaganidan qilib beramiz. Xo'p. Usta, sizga telefon qilishyapti, ichini ochingda. Xo'p. Menga deyapti, вешалка shart emas, menga полка li qilib bering desa, narxiga qo'shilib qoladimi? Ha, qo'shilib qoladi. Hisob kitob qilib aytasiz. Ha. Gap yo'q. Do'stlar, mana shu shkafimizni atiga 700 ming so'mga olsanglar bo'ladi. Juda ham zo'r narsa. Usta, oldingi videolarimizni ham sotdingizmi shundan? Sotdik, ha, ko'p sotdik. Gap yo'q. Boshqa ishlaringiz ham bor? Ha, ko'rsatamiz. Keyingi modelimiz, usta. Xo'p, keyingi modelimiz eniga 120, bo'yiga 2.5 joyga tushadi. Ichki holatlari, aka, mana bir tarafi ilinadi. Ha, bir taraf Uchinchi полка. eshigi, ha. Bunisini yoping, hozir ko'rinmay qolyapti. Uchinchi eshik полка bo'ladi. Bir tomon mana полка ekan. Xo'p, bir tomon вешалка, bir tomon полка. Tagida Razmer ikkita- nechiga nechi? 120 ga 2.5. 120 ga 2.5. Ha. Tagida ikkita tortma bor. Tortmasi bor. Nechi pul qilib beramiz? 1 million so'm qilib beramiz, aka. 1 million so'm. ПВХ коробка, PVH коробка. Давучий mexanizm. Ha. Gap yo'q. 1 million so'm. Xo'p, Ha. keyingi, bundan keyingi поколение ngizda qaysi? Xo'p, mana razmerdagi 1.60 ga yana. A, 1.60 ligi bu, ha? Ha, bo'yiga 2.5 ligi. 1.60 lik. Mana ichki holatlari, aka, buni. Полка bo'ladi. Keyin Tomon ishlangan. полка. Xo'p, bu tarafi вешалка bo'ladi. Ikkinchi tomon mana вешалка. Xullas, ancha kiyim joylashadi. Kamiga yengil oyoq kiyimlarga, misol paypoqlarga, ichki kiyimlarga tortmalari ham bor. 1.60 ga 2.5 dedik. Narxini nechi pulga beramiz? Buni 1 million 200 ming so'm qilib beramiz, aka. 1 million 200 ming. Ha. 5 dona. Gap yo'q. Oynasi yo'q bo'lsa-chi? 1 million 100 ming so'm bo'ladi. 100 ming narxida Ha. o'tasiz. Gap yo'q. Mana shu turishi 1 million 200, oynasiz desalar 1 million 100. Ha. Buni narigi расцветка si. Xo'p. Buniki eniga 1.60, bo'yiga 2.5 bo'ladi. Buni ichki holati boshqacha. Ichi boshqa buni. Ha, ikki taraf Ha. полка bo'ladi, mana ochilmayapti. Ha, ikki tomon полка. Keyin o'rtasi вешалка bo'ladi, aka. O'rta вешалка. O, класс. Hozir razmer bir xil, ko'rinish bir xil, faqat ichki holati ikki xil. Ha. Endi buni narxi nechi pul chiqadi, usta? Buniki oynasiz varianti 1 million 400 ming so'm chiqadi. Mana shu turishi 1 million 400. Oyna qo'yib bering desachi? 70 ming, 50 ming so'm qo'shib bersam mayli, aka. Gap 100 yo'q. ming so'm qo'shiladi. 5 dona, ya'ni endi 50 ming so'm ham pul endi. Ha, aka. Mana tanlovinglar uchun ikki xil variant turibdi, razmer bir xil, faqat ichki holati boshqacha. 1 million 400 bunisi, 1 million 200 ming so'm bunisi. Keyingimiz qaysi? Tepasida tummasi borlarini ko'rsatsak, aka. Xo'p, bularni Buni ham ham razmeri ko'rsatamiz. eniga 1.60 bo'ladi. Bo'yiga 2,25. Endi buni tepasida eshigi bor. Tepasi qo'shimcha. tumbalari bor. Mana buni ham, aka, ichki holatlari полка lik bo'ladi, keng-keng. Va bu tarafi вешалка bo'ladi, tulbasini qo'yib qo'yamiz. Tepasini ham ochib ko'rsatamiz, usta. Mana tepalari ham bitta sonda yukini olaveradi, aka. Olaveradi bemalol. Ha, xudo xohlasa. Xohlasa bitta sonda yukini Ancha oladi. yuk kirib ketadi. Tagida tortmalarigacha bor. Rangi ham chiroyli rang ekan. Buni nechi pulga beramiz endi? Buni 1,5 million so'mga beramiz, aka. Mana shu katta shkafingiz 1,5 1,5 million so'm. Qoyil, lekin gap yo'q. Вообще arzon. Oshomoshlari, aka, vakuum. Manaqa chekalari apparatda bosilgan. PVH коробка. PVH коробка. PVH ketib qolmaydi. коробка. Gap yo'q. Zo'r. Ideal. 1 million 500. 1 million 500 ming so'm. Keyingimiz. Keyingi modelimiz anavi ikki taraf полка likda расцветка si. Mana to'liq yirik planda bitta ochib ko'rsataylikda nimani. Mana. Ochiladigan holati kelib qoldi. Bitta oching, hammasini ochib yuboring. Mana. Mana, aka. Qadrdonlar, ko'ringlar mana. Iloji boricha harakat qilyapman, sabab joy tor mana полка, o'rta вешалка, uchaka yana полка. Tagida tortmalari bor. 1 million 400 dedik. 1 million 400. 1 million 400. Xo'p, narigi bu shuni расцветка simi? Bu ham расцветка si, oynasiz holat. Ha, bu oynasiz holat. Ha. Ha. Ha, bu hali oynali holat, ha, bu, ha? Bu oynali holat. Bu mana oynasiz holat, ichi bir xil. Ichi bir xil. Hozir bundan ko'p qilyapsizlar ekan, sabab ko'proq sotilyapti. Ha. Talab kuchliroq bo'lyapti. Talab kuchliroq. Xo'p, keyingimiz. Bu shu 1,5 million so'mligimizda variant boshqacha расцветка si. Boshqa rangida. Ha. Ranglar ko'p ekan. Bu ham eng ketayotgan modellarimiz. Endi hozir misol sizga telefon qilishsa, boshqa ranglardan kerak esa, kimdir oppog'ini xohlashi mumkin, kimdir qop qorasini xohlashi mumkin. Xohlagan berishingiz цвет idan mumkin, qilib beramiz. Ha. Tanlaganidan qilib beramiz. Gap yo'q. Mana shu katta shkaf arzimagan pul, do'stlar. Xo'p, bunimiz. O, bunda anaqalari bor ekan. Qulf kalitlari bor, qulflanadi mana. Qulf kalitlarigacha bor ekan. Ha, bu ham hali bir tomon полка ekan, yana. Qulf kalitlari bor. Gap yo'q. Xo'p, buni narxini aytdik. Keyingilarimiz Keyingi qaysi, modelimiz, usta? aka, bu kattaroq modelimiz, скидка bo'layotgan modelimiz. Aksiyaga tushgan model. Aksiyaga tushgan model. Xo'p, buni размер i, aka, eniga 2 ko'ra bo'ladi. Bo'yiga 2,25. 240 225. Mana buni ichki holatlari, aka. Bir taraf erkaklarga mo'ljallab qo'yganmiz. Bu erkaklar tomon. Ha, o'rtasi полка bo'ladi, seyflariga qo'yganmiz. O'rta полка, Tagida ikkita tortmasi bor. seyflarigacha bor. Tagida ikkita ekan tortmasi. Bu taraf ayollarga uzun-uzun kiyim ilgani. Bu tomon mana ayollar tomon. Gap yo'q. Katta размер, aksiyaga tushgan model, katta скидка bo'lyapti. Mana Keyin shu katta tepalari ham размер. ochiladi mana. Tepalari. Tepalarigacha ochiladi. Полный ochiladi. Hozir, usta, bu uchga bo'linadi. Uchga bo'linadi. Misol uyga olib kirishda ham qiyinchilik Yo'q, tug'dirmaydi. qiyinchilik bo'lmaydi. Endi bunday qilamiz. Aksiya bo'lmasdan oldin nechi pul sotilyotgandi? 2 million. Aksiyada nechi pul bo'ladi? 2 million 700 ga sotganmiz endi Andijon shahariga. Dastlabki bilan sotganmiz. Bularni hozir aksiya narxi 2,5 million so'm qo'yib qo'ydik, aka. 2,5 million so'm. Ha. Shahar ichi bepul доставка. Shahar ichi bepul доставка. 12 ta viloyatga bor kelishiladi. Kelishiladi, aka. Gap yo'q, do'stlar. Aksiyada 2,5 milliondan olinglar. Bitta emas, 10 ta emas, cheklanmagan miqdorda. Rangini ham farqi yo'q, aka. Rangini ham farqi yo'q. Xo'p, yana qaysilarimiz bor? Endi mana 1 million 400 ming so'mligimizni haligi мебельный rangi, bu ham расцветка bunga ham lari. Talab kuchli. Bular ham hali ikki tomon полка, o'rta вешалка li variant. Bunisichi? Bu 1,5 million so'mlik, tepasida tumbasi bor varianti. Xullas, har xil ranglarda endi bular. Ha, ranglarida Ranglari mana farqi bu bor. Qorasidan ham bor ekan, xohlovchilarga. Bu rangidan mana. Gap yo'q, zo'r. Xo'p, bunimiz. Usta, Xo'p, bunimiz, aka, 2 kuralishi aksiyaga tushgan nima ishimizni boshqacha расцветка si. Ha, расцветка si. Narigaligi ichkaridagimiz ham ходовой цвет i. Ha, u ham ходовой цвет, kashmir цвет. Kashmir. Bunimiz ham chiroyli chiqdi. Buni ham xohlasa. Usta, hozir bunalari foto emas, oyna ekan, a? Oyna. Ular oyna ekan, gap yo'q. Xo'p, bu ham o'sha 2,5 million so'm. Ha. Endi bunday qilamiz. Yirik planni bitta ko'rsataylik. Hali ichkarida uncha ko'rsata olmadim. Xo'p, mana, Holatlarni aka, ochib bitta ichki holatlari. Вешалка, полка. Seyfi bor. Bor, seyfi ham. И Mana, do'stlar, yirik planda ko'ringlar, ikkita tortmasi, tepada eshiklari bor. Ancha muncha yuk sig'ib ketadi buning ichiga. Buni eng zo'r tomoni, misol boshqa uylarga bo'lib olib olib kirsa ham bo'ladi. Bo'laveradi. Xo'p, aksiyada 2 million 500 dan xarid qilsanglar bo'ladi. Usta, buni ham ko'rsatib ketaveramiz endi Xo'p, bir. aka, endi buni ruchkasi boshqacha endi. Buni ham yotiradiganlar bor. Ruchkalari ichiga high ruchka qo'yilgan. Qaytaga. Ha, mana. Bu nechi pullik model edi? 1,5 million so'mlik. 1,5 million so'm. Oynasiz bo'lsa 1 million 400 bo'lib qoladi. 1 million 400 bo'lib qoladi, aka. Buni bir tomon. Ikki tomon полка ligi bu ham? Yo'q, bir taraf вешалка, Ha, bir taraf вешалка bu. bir taraf Ha, bo'ldi, вешалка, bir taraf tushunarli. Полка aka. Ha, bir taraf полка. Narxi 1 million 500. 1 million 500. 1 million 500 ming so'm. Xudo xohlasa, ustani ancha ishlarini ko'rsatib o'tdik. Kelmoqchi bo'lganlar ham telefon qilib kelinglar. Aytilgan narxda olasizlar, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Usta, telefon raqamlari, Telegram, WhatsApp bor? Bor. Xo'p, telefon qilaverasizlar. Обзор uchun rahmat. Joylariga ham o'lchab beraveramiz aka. Ha. Mehrob javonlarni ham Ha. chiqarib beraverasiz. Tushunarli. Usta, sog' bo'ling, salomat Xo'p, aka. bo'ling. Do'stlar, ko'rishguncha.